Safarimiz homiysi olcha sayohat. Assalomu alaykum. Sport telekanalida markaziy uchrashuv ko'rsatuvi. Biz jonli efirdamiz. Hamkasblarim Murod Rizayev hamda Xayrulla Hamidov bilan birgalikda hafta voqealarini muhokama qilamiz. Albatta, asosiy mavzu Chempionlar Ligasi bo'ldi. Katta-katta o'yinlar o'tkazildi. Afishaga mos tarzda o'tdi. Ko'plab gollar urildi. Raqobatli futbol ko'rdik. Birorta uchrashuvda qaysidir klubning dominantligiga guvoh bo'lmadik. Va bu bizga javob o'yinlari ham xuddi shunday tarzda kechishiga qaysidir ma'noda ishora qilmoqda. Lekin bu mavzularga o'tishdan avval albatta O'zbekiston futbolidan ba'zi yangiliklarni aytib ketishimiz kerak. Olimpiya terma jamoamiz Osiyo Kubogiga tayyorgarlikni davom ettiryapti. Asosiy maqsad Olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritish. Timur Kapadze jamoasi ayni vaqtda Birlashgan Arab Amirliklarida bo'lib turibdi. Kecha Xitoy bilan yopiq o'yin o'tkazildi va unda g'alaba qozonishdi. Bu oxirgi nazorat o'yini edi. Ertaga jamoamiz Qatarga yo'l oladi va u yerda so'nggi tayyorgarlik ishlarini olib boradi. Shu bilan Osiyo Kubogi start oladi. Shuningdek futzal milliy terma jamoamiz ham Osiyo chempionatiga tayyorgarlik olib boryapti. Qozog'istonda yig'in o'tkazildi. Anchagina kuchli hisoblangan Qozog'iston terma jamoasi mag'lub etildi. Endi bilasiz, Qozog'iston nafaqat Osiyoda, asosan dunyoda eng kuchli terma jamoalardan biri. Oxirgi jahon chempionatida ham yaxshi qatnashdi. Braziliyalik ko'plab kuchli futbolchilar tarkibda bor. Shuning uchun aytish mumkinki, Jose Vinancio jamoani ancha yaxshi tayyorlabdi, garchi yo'qotishlarga qaramasdan. Futzal terma jamoamiz Tailandga yetib bordi va u yerda endi bevosita turnirga tayyorgarlik olib boradi. Murod aka, siz futzalni sharhlab borasiz, kuzatib borasiz, bir qancha turnirlarni bevosita arenalardan kuzatgansiz. Bu yilgi endi asosiy to'g'ri bu yerda asosiy urg'u baribir yurtimizda o'tadigan jahon chempionatiga qaratilyapti-yu, ammo Osiyo Kubogi misol boshqa jamoalar uchun bu saralash, jahon chempionatiga saralash turniri hisoblanadi. Biz uchun bu shunchaki Osiyo Kubogi va medallar uchun kurash olib boramiz va bu qanday ta'sir qilishi mumkin deb o'ylaysiz? Juda ham to'g'ri aytdingiz, Davron. Birinchi navbatda o'sha fikringizga qo'shilmoqchiman, chunki Qozog'iston terma jamoasi bilan bo'lgan o'yindan oldin ochig'i men hayron qoldim. Bu terma jamoa bilan qanday kurash olib borishadi? Siz aytib o'tganingizdek, Qozog'iston terma jamoasi nafaqat butun Osiyo terma jamoalar, balki Yevropada ham, bilasiz, Qozog'iston o'sha Yevropada qatnashadi, Yevropada ham o'ziga yarasha darajaga ega va biz o'sha jahon chempionati bahslarida ko'rgan edik. Endi to'g'ri, Qozog'iston terma jamoasi ham hozir o'sha qanaydir bir aralash tarkib bilan harakat qilganligini ko'rdik. Baribir 6-5 hisobidagi g'alaba, ya'ni bu yerda o'sha futzalchilarimizning o'sha jangavorlik ruhini saqlab turishlari, bo'lmasam biz xohlagan tarkib yo'q. Faqatgina birinchi to'rtlikni kuchaytiryapti Jose Venancio Lopez, ikkinchi to'rtligimiz juda ham aralash to'rtlik, bo'sh. O'sha Anasxon Rahmatov, Davron Choriyevlarning yo'qligi baribir bilinadi, chunki biz o'sha Kuvaytda bo'lganimizda ham bu terma jamoalarni ikki xil tarkibda bir-birini to'ldira olishini ko'rganmiz. Hozir esa asosiy urg'u o'sha birinchi to'rtlikka berilyapti va lekin yigitlarimizni, o'sha bolalarimizni kayfiyati zo'r, chunki Qozog'iston terma jamoasi bilan bo'lgan ikkala o'yinda ham buni biz sezib turdik. O'sha 2-2, 6-5 da ham, hattoki hisobda orqada borayotib futzalchilarimiz zo'r harakat qilishdi. Aytmoqchi bo'lganim, tayyorgarlik menimcha yaxshi bo'ldi. O'sha o'rtoqlik o'yinlar nafaqat Qozog'iston, mana o'zimizda Yunusoboddagi sport majmuasida bo'lib o'tgan o'yinlarda ham kuzatdik. Ya'ni maqsad mana shu uchrashuvlarda ham faqat yutish, yirik hisobda yutish bo'lgani yo'q. O'sha tarkiblarda qandaydir bir o'yinovchi darvozabon bilan harakat qilishlarini sinovdan o'tkazdi va lekin baribir meni xavotirga solayotgani mana shu ikkinchi to'rtlikni kuchli darajada emasligi. Bu endi to'g'ri, Osiyoda hozir bizning raqiblarimiz Avstraliya, Iroq, Saudiya Arabistoni. Endi Avstraliya bilan 17 aprel kuni, Iroq bilan 19 va Saudiya Arabistoni 21 aprel kuni, har ikki kunda demak o'yinlar bo'lib o'tadi. Lekin baribir biz o'sha 3-chi o'rin, Osiyodagi 3-chi o'rin, 3-chi terma jamoa sifatida qandaydir favoritlar qatorida boramiz va menimcha guruhdan mana shu tarkib bilan ham albatta bemalol kerakli natijalarni qo'lga kiritish mumkin. Agar siz aytib o'tgan
baribir asosiy maqsad jahon chempionati bo'lsa, sentyabrda bo'lib o'tadigan jahon chempionati bo'lsa, unda hali qiladigan ishlarimiz ko'p. Yo'q, bizda yo'llanma bor. Biz mezbonmiz. Gap yo'llanma haqida emas. O'sha jahon chempionatidagi ishtirokimiz, o'sha yerda yaxshi ishtirok etish yo'llanma bor. Chunki mezbonmiz o'sha yerda qandaydir endi O'zbekistonda bo'layotganligi uchun kerakli natijani, kerakli natija deganda endi jahon chempionatida baribir. Juda bo'lmaganda guruhdan chiqib, chunki muxlislarimiz Farg'onada bo'ladimi, qayerda bo'lishdan qat'i nazar baribir jahon chempionati Buxoro. Buxoro baribir boshqacha u yerda qo'llab-quvvatlashlar chunki u yerdagi o'sha har qanday biz o'sha Afrika termalari bilan o'ynaganmiz jahon chempionatini eslab ko'ring o'sha Rossiya bilan bo'lgan o'yinlarni qanday munosabatda qanday kutib olishgan edi o'sha yutqizganmiz o'sha Rossiya terma jamoa lekin muxlislarimizga o'yin yoqqanda aytmoqchi bo'lganim O'zbekistondagi o'yinlarda keyingi bosqichga chiqa olsak keyingi bosqichga chiqishimiz uchun hozirgi o'yinlardan agar olib qaraydigan bo'lsak hali biz ko'plab ishlar qilishimiz kerak. Balki o'sha Anasxonni tavakkal qilishmayapti hozir. Chunki bejizga emas, bo'lmasam jarohatdan biroz forig bo'ldi. Osiyo kubogida olib borib, misol uchun Tailandda o'ynatsa bo'lardi, lekin Anasxonni ham Davronni ham hozircha ushlab turishibdi va eng maksimal kuchli tarkib bilan biz o'sha sentyabrgacha borishimiz kerak degan maqsadda aytayotgan edim. Xayrli ke, qo'shilamiz. U23 terma jamoamiz tarkibi bilan tanishgandirsiz. Sizning kutilmalaringiz va bu turnirga endi umid qilamizki, o'yinlarni tomosha qilish imkoni bo'ladi bizda va terma jamoamizdan qanday ishtirok kutyapsiz? Endi baribir hozir asos futbolchilar Min Timur Kapadze jamoaviy futbolni hali ustun qo'ysa ham unda o'rniga istalgan futbolchining o'rniga o'sha ishni bir 80% bajarib bera oladigan futbolchi bo'lsa ham o'ylaymanki yetakchilar kerak. Ba'zilar shunaqa fikrlarni bildiryaptiki, misol uchun Fransiyada yoki boshqa joyda hatto Olimpiadaga ham Kylian Mbappeni voqeasida bor. Men hali so'rab ko'rishim kerak edi ko'proq. Peres edi shekilli. Keyin bironta fransiyalik futbolchi Olimpiadaga bormaydi. Olimpiadaga ham bordirmayaptida yoki biz ko'rganmiz yoshlar o'rtasidagi musobaqalarda Angliya, Ispaniya, Italiyalardan yoshlar keladi, Salernitana yigitlari keladi. Asosiy futbolchilar klubdagi joyini berib qo'ymaslik uchun birinchi klub qo'yib yuborgan. Va shu o'lchov bilan olib turib, ba'zi aytishyaptiki, mayli futbolchilarimizni o'sha to'rtta futbolchimizni asosiy joyi muhimroq, o'sha joyda qolgani yaxshi, klubga itoat qilavergani ma'qul deyshyapti-yu, lekin biz hech ham Olimpiadaga bormaganmiz deb bu tomoni bor. Misol uchun bir marta borib qo'ygandan keyin mana shu o'lchovni qo'ysak, men tushunsam bo'lardi. Lekin hozir baribir asosiy maqsad Olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritish. Olimpiada yo'llanmasini qo'lga kiritish uchun esa Temur Kapadzega muhim futbolchilik kerak bo'ladi. Hozir qanaqa hal bo'lgan hali unaqa ma'lumotlar yo'q. Hal qilishsa kerak deb o'ylayapman. Translyatsiyadan ko'ra bu muhimroq deb o'ylayman hozir asosiy futbolchi. Asosiy futbolchi. Ular hal qiladi oxirgi o'yinlarda deylik chorak finalga chiqqanda muhim pallada jamoaviy o'yin bilan chiqib ketishimiz qiyin bo'ladi. Xuddi kechagi o'tgan kungi o'yinlardan xulosa qiladigan bo'lsak, shu bosqichda turibdi Chempionlar Ligasi. Kimlar o'ynayapti? Kimlar katta sahnaga chiqyapti? Shuning uchun umid qilamiz o'sha chiqqan tarkibga yana qo'shiladigan futbolchilar bor. O'shalar qo'shilsagina men Murod aka hozir futzalchilarga umid bog'ladilar-ku. Qissal qiyroq bo'lib qoladi. Oxirgi nuqtada kimdir yetmay qolganda o'shanda ehtiyotning deyishim. Asosiysi Abbos Fayzullayevni o'zi berayotgan intervyusida ko'rinib turibdiki, o'zi kelgisi kelyapti. Agar iloji bo'lsa, terma jamoaga yordam berardim degan bir. Shu Olimpiada turibdi-da. Yo'llanmadi. Gap Osiyo chempion, misol uchun 23 yoshlar o'rtasida o'rtada o'tadigan hech qanday yo'llanma bermaydigan Osiyo chempionati bo'lsa, hozir hech kim qayg'urmasdi. Misol uchun Abbos Fayzullayev hozir o'sha CSKA'da eng yaxshi eng o'sha liderlar qatorida ko'rishayotgan bo'lishi mumkin, lekin Abduqodir Husanovchi u yerda Lansda ko'plab o'yinchilar, misol uchun himoyachilar juda ham ko'p u yerda, hattoki lekin bari har bitta futbolchi kerak bo'ladi. Ular shu tomonni qaramaydi. Faqat asosiy tarkib futbolchisi. Murabbiylarda bor, ritmdan tushib qoladi degan tushuncha, hatto FIFA kunlariga ham o'zi xohish bilan yuborishmaydi.
majburlikdan yuborishadi. Keyin futbolchining o'zida ham ichida to'g'ri vatanning tuyg'ulari bo'ladi. Albatta intervyularda aytishi mumkin. Bar bu tomonni o'ylaydi, lekin ikkinchi tomoni bor. Abuz Fayzullayev Osiyo chempionatiga borib kelib joyini yo'qotdi, keyin zo'rg'a mana qaytarib oldi. Gol urib boshqa qilib yana ketadi hozir. Keyin yana olimpiada boshlanadi. Bu vaqtgacha juda qiyin bo'ladi-da. Futbolchining o'zini taqdiri ham turibdi-da. Mana shu tomonlarni o'ylab sal odam siqiladi. Endi olimpiada boshlanadi. Lekin u olimpiadaga chiqish kerak. Birinchi navbat. Uning uchun baribir, uning uchun ular kerak. Ular kerak, kuchli tarkib kerak. Hali muzokaralar davom etyapti. Hali tarkibga o'zgartirishlar kiritish mumkin. Shuning uchun bu masala hozircha ochiq turibdi va keyingi dasturlarimizda umid qilamizki, qisqa bo'lmaydi, mudoro guruhimiz boshqa guruhlarga qaraganda yengilroq-ku. Guruhdan chiqib play-off uchun bo'ladi-ku, ba'zi futbolchilarni olib ketishadi. Shomurodda shunaqa bo'ldi, jarohat agar tiklanib qolsa play-offda o'ynaydi deyildi. Chunki shunaqa o'yinchi endi ajralib turganligi shunaqa qilib kelishsa menimcha hal qilinsa. Tarkibga kiritib qo'yibman. Endi bir narsani aytishim mumkin, oxirgi kungacha bu savol ochiq bo'lib turadi. Oxirgi kungacha va o'shanda uzil kesil masala hal bo'ladi. O'shanda bilib olamiz, o'shanda bemalol bu mavzuda kengroq muhokama olib borishimiz mumkin. Do'stlar, endi Yevropa futboliga o'tsak bo'ladi. Hafta yuqorida aytib o'tganimdek, Chempionlar Ligasi shiori ostida o'tdi. O'zi oldindan ma'lum edi, bunday grandlar, titanlar, super klublar to'qnashuvi qiziqarli o'tishi, lekin har doim ham kutilma o'zini oqlamaydi. Bu safar oqladi. Hamma o'yin deyarli, hamma uchrashuv juda ham qiziq o'tdi. Keling, eng topidan boshlay qolaylik, chunki u birinchi kuni o'tkazildi. Real Madrid o'z maydonida Manchester City'ni qabul qildi va bu uchrashuvda muxlislar 6 ta gol ko'rishdi. 3-3 hisobdagi durang qayd etildi. O'yin davomida ssenariy o'zgarib bordi. City oldinga chiqdi, keyin Real oldinga chiqdi, keyin yana City g'oliblikni qo'lga kiritayotgan joyda Real durangni ilib ketdi. Mana shunday o'ziga xos dramatik voqealar rivoji ayniqsa muxlislarga manzur bo'ldi deyishimiz mumkin. Murod aka, o'yinni ko'rgan bo'lsangiz, bir boshdan o'yinni ko'rdim, xayrli boshlay qolsin. Yoshlikdagi nazardan sizga yuzlanuvdim, aytasiz. Suvni kichikdan deydi, hozir suv deb qabul qilamiz-da. Bale, bo'ladi-yu. Jahon chempionati moda taqdim etadi deyilardi oldinlar. Jahon chempionati bo'ladi. Masalan, Fransiya chempion bo'lsa, bir 4 yil Fransiya futboli dominantlik qiladi. Fransiyalik futbolchilar ko'proq legioner bo'ladi. Bu uchrashuv ham qolgan kunga, ayniqsa ikkinchi kunga bir o'lchov bo'lib berdi-da, moda ulashdi. Shunaqa o'ynaladi. Shunaqa o'ynasanglargina Chempionlar Ligasining chorak finali deb ataladi, deyildi. O'zi Man City bilan Real o'rtasidagi uchrashuvlar borgan sari klassikoga aylanib boryapti. Bular faqatgina finalda o'ynamadi. Masalan, Liverpool bilan Realni oladigan bo'lsa, 2 marta finalda o'ynashdi-da ular, lekin City bilan Real hali finalda o'ynamadi. Finalda o'ynatish ham kerak bularni. Keyingi quradan kutib qolamiz shunaqa yo'nalishi. Bu uchrashuv menimcha 3-3 bo'lmasdi, dastlabki soniyalarda gol bo'lib qolmasa. Chunki u gol o'zi ikkita vaziyatni taqozosi bilan bo'ldi. Chuamini hamma o'zi bir hafta davomida sariq kartochka haqida gapirayotganda 4 ta futbolchidan nechtasi eson-omon chiqadi shu jangdan deyilayotganda birinchi daqiqa bo'lmasdan Chuamini olib turibdi-da, Real shok holatida. Endi daho gap so'z bo'lishi mumkin, Bernardo Silva golni urdi. Bu juda ishlanmayam deyishyapti-yu, lekin qo'shilmayman, bu o'sha paytdagi karaxtlik holatdan keldi. Va shu narsa Realni uchrashuvning dastlabki daqiqalaridan majbur qildi o'zini daqiqalarini, soniyalarini topishga. Lekin City o'zini futbolini o'ynayverdi. City'ni mana shu tomondan biz bilamizku, City nima uchun maqtamaysizlar deb ko'p muxlislar aytsa, City maqtovga muhtoj emasdi. U ayni paytda va so'nggi yillarda menimcha eng yaxshi jamoa bo'lsa kerak. Real esa o'sha soniyalarni kutadi, har doimgidek o'sha soniyalar bo'ladi baribir. Lekin shu soniyalarni chiqarish uchun qirollik klubiga gol urish kerak, ya'ni gol o'tkazib yuborish kerak. Shu qulay bo'lib qoldi, 3-3 shuni taqozosi bo'ldi demoqchiman. Boshdagi gol va ikkita javob birdaniga Real ritmni ushlab olgandan keyin va tanaffusdan so'ng City ham qarayapti. City oxirgi yillar comeback jamoasi bo'lib qoldi ancha. Ko'pincha Ancelotti'ni sitata qilib yuradi-ku, Pep. Masalan, 2 yil oldin o'tgan yil Aston Villani
oxirgi turda 0-3 3-2 qilganda ham tanaffusda Ancelottiga qo'ng'iroq qildim degan dedi. Realda City'nin elementleri paydo bo'lyapti, bir-birini o'ylaganda. City esa o'sha reallashayotganini ham ko'ryapmiz. Mana shu xarakter ko'rsatayotgani keyin mana shu 3 ta gol tan olaylik City'nin gollari emasdi, ijroda bu yerda. Ijroni kim qiladi? Yevropa futbolida ko'proq Real qiladi. Ya'ni bu kecha men City'ni top nazoratidan tashqaridagi hamma narsasida Real'ni ko'rganda bo'ldim. Real'ni gollarida esa endi bu Shaxta ham aytildi, ko'p ko'rsatuvlarda ham to'xtalindi-yu, hali chap qanotga ikkita futbolchini qo'yib turib, taktik tomondan Guardioladek gik mutaxassisga Ancelotti ba'zi elementlarda saboq bergani, bu Real'ni City'lashgani ko'rsatdi. Men uchun juda hali bitta joyda qo'porroq misol ham keltirdim, shu yerda ham aytsa bo'ladi. Hali er-xotin bir birga yashab yurib bir-birini sifatlandiradi-yu, o'xshab ketadi-yu, Ma'ruf Sharifda o'xshab turibdi, qirg'iz borur deydi, qanaqa mehmonxonaga. Shunaqa narsa ko'rdim-da. Shuning uchun ham 3-3 bo'lib ketdi deb o'ylayman. Agar dastlabki daqiqalarda gol bo'lmasa, Barcelona bilan to'xtalarmiz, PSG'da shunga yaqin bordi, lekin ular hali vaqtlarni to'g'ri taqsimlab borishdi. Bunda bo'lsa, hamma tomondan olov yondi. Comeback'ga comeback bilan javob bo'lmadi. Bitta golga tortadigan vaziyat bo'lmasdan 3 ta gol urish uchun jamoalar nomi City Real bo'lish kerak. Hamma gol bo'lish kerak, Valverde urish kerak. Lekin haqiqatan ham haqiqatan ham oxirgi yillardagi eng zo'r o'yinlardan biri degan bo'lardim. O'sha oxirgi Yevropa Chempionlar Ligasidagi balki o'sha Liverpool bilan Milan o'ynaganmida 4-3 da. O'shanda ham bir 3-3 3-3 keyin penaltilar seriyasi. O'sha o'yinda ham qanaqadir bir azart bo'lib turgan. Bu bilasizmi qaysi o'yinga o'xshadi ko'proq? Finalga, jahon chempionatining finaliga. Ya'ni bir jamoa oldinga chiqib ketadi, keyingisi comeback qiladi, bir-birini quvlab. Faqat o'sha final bo'lmagani uchun penaltilar seriyasini ko'rmadik-da. Ikkala jamoaga ham haqiqatan ham qoyil qolish kerak. City jangavorlik ruhini o'sha saqlab turganligi uchun ham bu ularning baribir yutug'i bo'ldi. Ya'ni biz o'sha Euro turda ham bitta bir fikrni aytganimizda, o'sha Zohid Karim savol berganda men bitta fikrni ilgari surdim. Dilshod To'xtabekov qo'shilmadi. Ya'ni bu o'sha Interni chiqa olmaganligi, PSG'ni o'ziga xos o'yin ko'rsata olmaganlik va Bayer, bu meni shaxsiy fikrim edi. Ya'ni o'sha marafonda katta yugurish, uzoq yugurish marafoni, uzoq yugurayotganda bir sportchi asosiy ta'qibchisi 1 km 500 metr orqada qolib ketadi. U baribir tez yuguraverish kerak, rekord qayd qilish kerak, lekin baribir o'sha ikkinchi kelayotgan o'sha yuguruvchini ancha orqadaligini his qiladi-da, qanaqadir biroz erkinlik beradi. Hattoki rekord qayd turibdi. Agar o'sha orqasida kimdir xansirab tursa, bu yanada tez yugurishga harakat qiladi. Yanada o'sha kuchi borligini his qiladi. Shunga o'xshagan. Men o'sha Interni o'shanda misol keltirgan edim. Ya'ni nima yetishmadi? O'sha 15-16 ochkolik farq baribir ta'sir qiladi deganimda, yo'q, bu Atletikoni imkoniyatlari tonusda bo'lishi kerak. Ha, tonus. Hozir mana Bayer ham Bayer bilan Liverpoolda ham Liverpoolda Yevropa ligasida ustunlik Liverpoolda deb o'ylayman. Shu tomonlama o'sha tonusmi? Ya'ni Bayer baribir o'tib ketdi ancha. Liverpool jangavorlik ruhini saqlab turdi. Bu borada Realda bu menimcha balki Realga tegishli emasdir bu. Bu chunki Real ko'ryapmiz. Hattoki o'sha yutqazayotganda ham uryapti-da. Mana City oxirgi o'yinlarda kim Chelsea bilan to'g'ri o'ynadi va Tottenhamdan 3 ta gol o'tkazib yubordi. 3-3 bo'ldi. Qarab chiqsangiz, qolgan o'yinlarda Aston Villaga 0-1 yutqizdi, lekin 3 ta gol qo'yib yubormaganda Real baribir hattoki o'sha o'yinchilarsiz ham maqsadiga erishyapti-da. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, o'sha mana shu siz aytib o'tgan 8likdagi ba'zi klublarning mana shu kichik ustunliklari bor. Ya'ni Inter bejizga chiqib ketgani yo'q, yoki hozir mana PSG'da ham nima uchun Barselonani men ustunroq ko'ryapman, xuddi shunaqa. Lekin Manchester City'da jangavorlik ruhi baribir turibdi. U yerda ham Liverpool, ham Arsenal saqlab turdi va tarkib ham zo'r. Qolaversa, hali xayrli aytib o'tganidek, o'sha gollarni ko'rib
ochiq mazza qildim. Chunki mayli gap Realdan Foden urayotgan golini qarang, qanaqa chiroyli. Ikkalasi ham bir-biridan Realning gollari ham zo'r. Valverde ham o'sha pas ham zo'r kelyapti. Bu o'yinni endi bilmadim qanaqa baholash. Ikkalasi ham bir-biriga mos zo'r, faqat bitta jihati bor. Hozir mana shu 3-3dan keyin endi o'sha dastlabki taxminlarim deymanmi, fikrlarim biroz o'zgardi. Ya'ni endi Real tomoniga biroz o'zgaryapti. Endi qiyin bo'ladi Manchester Cityga javob o'yinida. Chunki bu o'yinda balki Manchester City ustunlikka erishgandir o'yin bo'yicha. Nazorat qandaydir bir birinchi raqam emas. Birinchi raqam bo'lib o'ynadi. Ha, bir to'pni ushlab turish, raqibdan men zo'rman degandek bir xarakter, xarakter jihatdan ko'ringan bo'lishi mumkin. Lekin mana bu Valverdening goli hali City'ga ancha qiyinchilik tug'diradi. Guardiola Foden haqida aytibdi-yu, birinchi taymda u yo'q edi maydonda. Umuman o'yinni olmayotgandi. Hamma tanqidan qo'yotdi-yu. Lekin unda shunaqa jihat borki, o'sha yo'q bo'lib ko'rinmay turgan joyda golli vaziyatlar yuzaga keltira oladi deb maqtagan ekan. Fede ham sizni gapingizni gapiribdi, intervyularni o'qib chiqdim o'yindan keyin. Fede xuddi sizga unga savol berishibdi, Realga yordam berdimi shu ko'proq dam olishdi yo Realga bu zarar qildi. Chunki Real ketma-ket o'yinlar o'ynagan payt kuchliroq o'yin ko'rsatadi degan fikrni bildiribdi. Haqiqatan ham endi mana Tonus masalasida imkoniyatlar tenglashadi. Keyingi hafta bo'ladigan uchrashuv oldidan ikkalasi ham bittadan o'yin o'tkazadi o'z chempionatida. O'zi bu o'yinda o'ziga xos tomonlari juda ham ko'p bo'ldi-da, ya'ni gollarni maqtasa bo'ladi, gollar sonini va sifatini maqtasa bo'ladi. Jamoalarning bir-biriga tengligi, tarkiblar, titullar, o'yin tempi, ko'p narsani solishtirsa bo'ladi, lekin shunaqangi kichik detallar ham borki, o'yinda bular alohida mavzu. Misol uchun, Carlo Ancelotti Modrichni tushirishi. Menimcha mana shu narsa butunlay o'zgartirib yubordi-da o'yinni. Modrich tushdi, nega? O'sha vaziyatda Real endi haligi ikkinchi raqam bo'lib o'ynab, to'pni to'liqligicha Cityga topshirish uslubidan birdaniga juda tez fursatda, vaqt kam qolayotgan, juda tez fursatda Real dominant bo'lish kerak edi maydonda, boshqachasi gol ura olmasdi va buni Modrich evaziga amalga oshirdi. Modrich tushdi, 5-6 ta vaziyat maydonga tushishi bilan 5-6 ta vaziyat yuzaga keltirdi. Nega? Maydon markazida to'pga egalik qilib, uni ushab, sheriklari ochilishini kutib, o'ziga 2-3 ta futbolchini tortishni boshladi. Juda qiziqdi Modrich. Xavi shuni ko'rgandi kecha. Zaxirada qoldiryapti uni Ancelotti, lekin qoldirgan holatda ham Modrichni aynan nima funksiya bajara olishini bilib turibdi va o'z vaqtida tushirdi. Va boyiga haligi men ko'rgan narsa, endi Guardiola, meni fikrimcha Guardiola odatiy futbolini o'ynadi. O'sha nazorat, o'sha hattoki o'sha o'ng qanotga Akanjini qo'yishi ham bu majburiy bo'ldi, baribir. Boshqa pozitsiyalar deyarli shunday. Endi Bernardo Silva 10 dan markazga o'tib ozgina De Bruyne yo'ligini hisoblaydi. Pozitsiya almashtirdi, bo'ldi. Boshqa men Guardiolada qanaqadir aynan Real uchun tayyorlab qo'yilgan uy vazifasi ko'rmadim. Odatiy o'yinimizni qilib yutib ketamiz degan g'oya ko'rdim. A Realda Ancelotti ko'p narsani o'zgartirdi. Mana Modrichni aytdim, yana bitta sezgan narsamiz, hamma sezdi uni, o'sha chap qanotda Rodrigoni paydo bo'lishi va bu yerda men ko'rganim Vinicius ham chap qanotda o'ynamadi. Viniciusni markaziy hujumda qo'ydi. Lekin o'ng qanotga Fede chiqarilishi evaziga Fede bilan Viniciusda hech qanaqa bog'liqlik yo'q. Ular juftlik emasdi. Ikkita braziliyalik, ikkalasi texnikali, ikkita do'st, bir-birini juda yaxshi tushunadi. Vinicius borib, o'sha yerda nimadirlar vaziyatlar yuzaga keltirishga harakat qildi. A Fede kerak paytida 3-chi stopper bo'lib harakat qildi, boshqa paytlarda 3-chi hujumchi bo'lib harakat qildi va Ancelotti shu evaziga siz aytganingizdek Manchester City rostdan ham kuchli, rostdan ham favorit edi o'yindan oldin va mana shu o'rtadagi farqni Ancelotti o'sha 2-3 ta tayyorlab qo'ygan uy vazifasi evaziga yo'qqa chiqardi deb hisoblayman. Lekin Kevin De Bruyne'ni oldingi o'yinlarda tushirgan edi, to'g'rimi?
bu jarohatdan farq bo'lgan edi. Oshqozoni og'ribdi. Agar javob uchrashuvida tayyor bo'la olsa, u ham o'sha Manchester City'ga ustunlik beradi baribir. U kiram qaytishi mumkin deyshyapti o'sha o'yin tomonga. O'zi shu chap qanot qiziq bo'ldi. Men Atletico Bilbao bilan Real o'yini sharhlovdimda. O'shanda Vinicius o'yinni o'tkazib yubordi. Asosiy tarkibda Rodrigo chap qanotda tushdi. Sharh davomida tinmadim. Men o'zi bu futbolchini chap qanot futbolchisi ekanligini aytdim. Keyin chap qanotdan u avtobusli jamoalarga qarshi Vinicius'ga qaraganda yaxshiroqligini aytdim. Chunki unda Benzema'ning elementlari ham bor, noziroq harakat qiladi, to'pdan uzilolaydi, qizg'anchiq emas. Masalan, Vinicius'da kechagi Mbappe edi. Kecha Mbappe nima qilgan bo'lsa, Vinicius'ni bir o'rtacha o'yinlardan birini ko'rsatib berdi. Aniq naqd nimadir hujum tashkil eta oladi Vinicius. Shunga tayanib uni tushiraverishadi. Lekin yangilik qilmaydi. Masalan, kimdir bilan yangilik qilmaydi u iloji. Rodrigo'da bu narsa juda ko'pda. Kim kelsa ham Benzema bilan boshqa narsa qilishi mumkin, Modrich bilan boshqa narsa qilishi mumkin. Rodrigo'da rang-baranglik ko'proq. Shuning uchun qachon bu Real rahbariyati tushunadi, bu chap qanot muncha kuchaytiraveradi. Endi ertaga Mbappe keladi bu jamoaga. Mbappe kelgandan keyin Vinicius qayoqqa qo'yadi? Chunki Vinicius hech qachon o'yin qanot futbolchisi bo'la olmaydi deb o'ylayman. Rodrigo bo'ldi, rozi bo'ldi. Mana o'ynab turibdi, yomon emas. Hujum chizig'iga qo'yar. Chap juda kuchayib ketyapti-da. Kecha Akanjini tushishini biladi baribir Ancelotti va shu tomondan hali Van Damme yoshligida film bo'lardi-yu, og'riqli joyiga ururadi. O'sha og'riqli joyiga zarba beraman deb turib, ko'p ehtimol ming markaziy hujum chiqib tushirgan bo'lsa ham, men issiqlik xaritasini ko'rdim-da keyin. Ikkalasi eng yuqorida o'ynagan. 7 bilan 11 yuqoriga ko'tarilib, shuna chap qanotda Vinicius ko'proq chap qanotda yurgan. Boyaga bir-birma. Buni sababi o'sha og'riqli nuqtasiga zarba berish va Rodrigo'ni ham effektli harakatlardan ham foydalanish, Vinicius'ni ham. Keyin boshida o'sha aniq Rodrigo gol urishdan oldin endi Real gol o'tkazib yubordi. Shuni hisobiga haligi ko'rsatmoqchi bo'lgan narsasi kechikdi deb o'ylayman. Shu joyda men Akanjiga qaradim-da, bir-ikki marta e'tibor beryapman. Nima bo'layotgan tushunmayapti-da. Ya'ni men Manchester City'ni ba'zi futbolchilarida Ancelotti qilgan ishga javob ko'rmadim. Va Guardiola ham o'tiribdi. Chunki ular o'ylayaptiki, Rodrigo boshda shu chap qanotda tushirib, chalg'itib, baribir Vinicius qo'yiladi, o'nga o'tib ketadi bo'ladi. Unaqa bo'lmadi. Natijada oddiy vaziyatda 10 ta futbolchidan to'p o'tib turib, birga bir Rodrigo ketyapti-da. Misol qarshi hujum emas edi, bir boshqacharoq bo'ldi. Ana Fernandinho'ni aldab turib chiqib ketgan-ku. Joyda Vinicius zo'r pas berdi. Ha, Vinicius o'z Vinicius yordamchi chap qanot futbolchisi bo'ldi-da. Fernandinho aldab ketgan, u kirib ketgandan keyin yoki Barselonaga juda vaqtli gol urib tashladi Vinicius hariga to'g'ri yutganda. Shunda rostdan qarshi hujum edi, Barsa ko'tarilgan, City ko'tarilgan payt turdi. Lekin bunda juda ham ko'tarilmagan edi. Bunaqa xavf yo'q joyda Rodrigo'ni birga bir chiqib ketishi, men o'ylashimcha Akanji butunlay aniqlab olmaganidan bo'ldi deb o'ylayman. Keyin Stones sal bar Guardiola ham biladi, Stones sal o'ngga o'tib o'ynadi. Chunki ko'rdi, chap qanot nimadir qilmoqchi bugungi uchrashuvda shu tomondan bir yomg'ir yog'adi degan narsa bo'ldi va ko'proq shu tomondan bo'ldi. Vinicius ham bar oxirida Valverdega uzatgan to'pi ham chap qanotdan Modrich oldi, pas berdi. Guardiolaga Ancelotti mana shu taktik tomondan ko'proq bosim o'tkazgani bu uchrashuvning asosiy fishkasi deb o'ylayman. Endi Guardiolada yana bir nazarimda qiyinroq bir vaziyat turgan edi. Bu o'sha Erling Holandni qanchalik o'yinga kirishib ketishi, ya'ni ko'pchilik aytayapti, Holand ko'zga deyarli ko'rmadi, lekin baribir chalg'itib yurdi-da. Holand yuqoriga ko'tarilib o'ynadi, Real oldinga chiqmasligi uchun. Hali Davron aytib o'tgandek, o'sha Realni chap qanoti Manchester Cityda ham chap qanot zo'r. Juda ham zo'r, o'sha Grilishni qattiq harakatlarini ko'ryapmiz va birinchidanmi haqiqatan zo'r o'ynadi Grilish. Keyin o'sha Grilish vazifasi sariqli futbolchilarga borib turib, ataylab aldi yordi. Bittasini uddaladi, lekin qoyaniga Kamavingiga ham berib yuborishga sal qoldi, lekin shu ish bilan shug'ullandi. Ko'proq shuni qilasan, keyingi o'yinga tayyorgarlik ko'ramiz degan ma'no. Ya'ni xullas City ni hali o'sha bazasida bor, o'sha Holland faktori Debrine tuzalsa agar, hali javob uchrashuvida bu o'yinchilar balki o'sha Walker ham qaytsa kerak. Ha, Walker o'z so'zini aytishi mumkin, chunki hali bular ko'rsatishmadi. Endi balki Holland ni aytishyapti-yu, hali do'kondan
deylik haligi krushka sotib oladigan bo'lsangiz, tagida piyolasi bilan olishingiz kerak edi. Alohida sotilmaydi. U De Bruyne bo'lmasa, Holland qiynalib qolar ekan anchagina. Pas beradigan odam yo'q. O'zi haligi juda yaratuvchan futbolchi emas. Mana endi javob uchrashuv oldinda kutib turibdi. Bir hafta vaqt bor. O'sha aytilgandek, ungacha De Bruyne qaytadi, ungacha balki Walker qaytadi. Mana shulardan kelib chiqqan holda endi siz qisman fikringizni aytdingiz. Ya'ni Real Madrid endi favoritroqdek tuyulyapti deb nimani hisobiga? Manchester City bu juftlikdan chiqadi degan taxmin bildirgan edim. Endi hozir o'sha 3-chi golni ham uryapti Real. Ura olyapti. PSG ura olmayapti-da, to'g'rimi? PSG ura olmayapti, lekin Real uryapti-da. Shuni shu jihatdan va mehmonda baribir hozir xayrli aytib o'tdi-ku, baribir qarshi hujumda. Mezbon jamoa baribir o'z maydonida o'ynagandan keyin birinchi raqamli bo'lib harakat qiladi va Real City hamma joyda. City hamma joyda. Mavsum to'g'ri nuriga olib kelgan shu. Lekin endi hozir ko'ryapmiz, baribir o'sha tezkor qarshi hujumlar xavfi bor. Va qolaversa, endi men hozir biror jamoaga ustunlik bermayman, men hozir 52-50 degan bo'lardim. Ya'ni o'sha City'ga ustunlik berayotganligim faqat shunga o'zgardi. Hozir tenglashdi, 52-50. City o'tib ketadi. Real o'zgartirdi sizni. Ha, Real biroz o'sha o'yini bilan. Kechagi o'yinda siz, o'tgan kungi o'yinda siz Manchester City g'alabasiga ishongansiz. Albatta, Manchester City g'alaba qozonadi. Hattoki o'sha vaziyatlardagi hozir yana uradi, yana uradi deb turgan joyimda Real uryapti-da. Ya'ni ustunlik yo'q, lekin qila olyapti-da, golni ura olyapti-da. Shu bois shu jihati bor, lekin yana aytaman, agarda o'sha De Bruyne, Holland o'zining o'yinini ko'rsatsa, to'g'ri, bu baribir qiyin bo'ladi Realga ham, lekin 50-50. Xayrli aka, sizning taxminingiz. Men ham Euro turda qatnashganimda so'ralgan edi. Boshqalardan sal ajralib turish uchun o'sha paytda bir fikr kelgandi. Bu o'yinda, birinchi o'yinda men Cityni favorit, ikkinchi o'yinda Realni favorit sifatida ko'ryapman dedim. Chunki Real o'zi umuman javob uchrashuvlarini yaxshi o'tkazadi. Mana 4-0 bo'lgani bu boshqa masala. Unda Guardiola bir daho yurish qilgan, hamma futbolchilarni yuqoriga ko'targan, umuman hudud bermagan. O'shanda esingizda bo'lsa, Walker 10 metrmi hamma chiziq oldinda o'ynagan. Vinicius qochib keta olmagan. Umuman nafas oldirmagan. Keyin Modrich to'pni yo'qotib g'alati bir kayfiyatda o'ynagani meni ajablantirgan. Modrich to'pni yo'qotgan o'yinda, Modrich oyoq qaltirgan o'yinda bo'ldi. Boshqalardan kutmasa ham bo'ladi hech narsani. Bu bir uchrashuv bo'lgan deb o'ylayman. Bu voqeani hamma joyiga qo'ysa bo'lmaydi. Real ikkita o'yinni ikkita bo'limga o'xshatib o'tkazadi. Nazdimda birinchi bo'limni deyarli o'xshash, birinchi bo'limda juda ko'p gol o'tkazadi o'zi. Lekin o'zi La Ligada ham o'yinlarda ham ikkinchi bo'limni yaxshi o'tkazadi. Boya Murod aka aytgan jihatlari bordi. Ya'ni jamoa gol urish kerak bo'lganda gol uradi. Uni qanaqa qiladi, boshqa qiladi? U bor, futbolchidan o'z genida bormi? Shunaqa harakat qiladi. Bo'lmasa hozirgi City kecha unaqa XG ham bermagan, vaziyatlar ko'p bermagan, lekin biror marta Manchester City futbolchisi birga bir chiqmayapti. Birga bir chiqmadi-da. Hollandga ham mayli, boshqa futbolchilarda ham unaqa vaziyat bo'lmadi. Uzoqdan gol bo'ldi. Lekin Real chiqdi-da 2 marta, 3 marta Vinicius sal qoldi tepa-tepa forda. Keyin oxirida burchak zarbasi amalga oshirilganda gol edi-da. Carvajal o'zi yaxshi tepadi. Sal qoldi, bo'ldi. 4-3 bilan umuman tushunarsiz o'yin bilan tugardi bu o'yinda. Shunaqa oddiy qildi. City minutlab qiladigan ishini Real juda oddiy qildi. Men ham qarab o'tiribmanda. Real jumboq, bir g'alati jamoa. Eski odamlar hozirgi zamonaviy texnologiyalarning ichida yursa bir hikmatli gaplarni gapiradi. Bu boshqacha tutadi o'zini. Real zamonaviy futbol shunaqaroq tuyuladi menga-da. Vaziyatni bo'ldi qilish kerak. Nimani hisobiga qiladi bilmadim. Shuning uchun o'sha fikrimda qolaman men, hali o'zgarmadi. Baribir City favorit bo'ldi birinchi uchrashuvda. Ikkinchi uchrashuvda agar Guardiola yana bir kallasini bir qop ketgan raqamlarni ishlatmasa, gikligini ishlatmasa, u yomon deb baribir. Bu uchrashuvda agar Manchester City yutib ketsa ham, City futbolchilari yutgan bo'lmaydi, Guardiola yutadi qanaqa qilib turibsa. O'sha 4-0 da Guardiola yutgan deb hisoblayman. Ancelotti hech narsa qila olmay qo'ygan, reaksiya ham bera olmay qo'ygan. Shuning uchun men qaytayotgan futbolchilarni ham qarasak, ular jarohatdan qaytayotgan futbolchilar-da, hali tonusdagi emas. De Bruyne ham mayli o'sha oshqozoni og'rib juda zo'r holatda bo'lmaydi-da. Bu bir.
Keyin Walker qanaqa qaytadi, hali noma'lum. Yana Foden jarohat oldi. Foden hozirgi kunda Holland bilan Kevin De Bruyne'dan muhimroq futbolchi-da Manchester City'de. Jarohat olib chiqib ketdi. Real qaraq qilib turib Salahni yana shunaqa muhim futbolchilarni o'yindan chiqaradi sariq kartochka olmasdan. Men haligacha bu ham jumboq. Men ko'rib o'tiribman. Nahotki sariq olmadi dedim-da. Sariq olmasdan futbolchi oqsoqlanib ketib turibdi-da. Shu reja bilan o'zi Guardiola tushgan edi. Sariq olib beramiz ana futbolchilarga deb turib. Shuning uchun Fodenni qaytishi ham muhim. Agar Foden qaytmaydigan bo'lsa, ana Kevin De Bruyne ham, Holland ham o'ynasa ham baribir kelasi yomon. Juda ko'p narsa yo'qoladi. Hozir Foden qilayotgan ish balans ushlab turgan futbolchida. Bernardo Silva bilan Foden menimcha Manchester City'nin hozir asos futbolchilari bo'lib turibdi. Asosiysi uchrashuv 0-0 dan boshlanadi. Ya'ni mehmonda 3ta gol urilganligi hech narsa bermaydi. Shunisi hisobidan. Har qanday durang qo'shimcha taymlarda bekor o'yin o'ynashdi-da o'zi. O'sha o'yindan boshlash kerak o'yin o'ynashdi. Tarixda qoldi lekin. Lekin qanaqa o'sha United bilan Real o'yinidek bo'ldi o'zi. Deyarli shunday. Javob o'yini bo'lganda, haqiqatan ham qo'shimcha taymlar, penaltilarga borganda bu undan-da katta effekt yaratgan. Ehtimoli bor. Ehtimoli bor. Yetarli gaplashdik markaziy uchrashuv haqida, lekin bu bosqichda hamma o'yinni markaziy degan nom bilan atashimiz mumkin. Xuddi shunday tarzda parallel o'tgan Arsenal Bavariya o'yini ham voqealar rivoji bo'yicha, hisob bo'yicha ham, jamoalarning darajasi bo'yicha ham bemalol raqobat qila olardi. Demak, Arsenal Bavariya uchrashuviga o'tamiz. Xayrliki siz shaxlab bordingiz. Yo'q, PSG Barselona shaxlab bordingiz. Lekin parallel o'yinni ham ko'rgansiz. Keyin ko'rdim. Lekin Yevro turdagi fikrim umuman o'zini oqlamadi. Men Arsenalga juda katta baho bergandim. Baribir Arsenalni Chempionlar Ligasi boshqa musobaqa yo'q. Masalan, APLda 3 yil, 4 yil o'ynab turib, Angliya jamoalarini mahv etish mumkin. Lekin bu joy boshqa, metr bilan litr o'lchab bo'lmaganda, boshqa o'lchovlarga tushadi-da va u yerda ming muammolar girdobiga kirib qolmagan bo'lmasa, Bavariya turibdi-da. Nomma-nom bo'lsa, Bavariya futbolchilari Arsenal futbolchilaridan qo'rqmasdan kattaroq. Nomma-nom bo'lsa. Albatta. Chunki bar Arsenalda har ikkisi yo'q. Sane kabi bunaqa individual bitta o'zi Messini yoqib olib ichkariga kirib penalti ishlagan futbolchi yo'q. Lekin shunda ham men bitta narsadan xursand bo'ldim. Sarf fikrni oqlagani 3ta 5-1 bo'lganda bilan o'rtasida o'yinda oldingilar. O'sha narsa bo'lmadi. Ya'ni Arsenal muhimi Bavariyadan jamoaviy tomondan ustun ekanligini ko'rsatdi. Lekin Bavariyada o'sha Real DNKsi bordi qanaqadir. 2ta zarba 2ta gol. Birinchi bo'lim 2-1. Arsenal ustun bo'lgan. Men bunda ustunlik yo'q. Hozir City bilan Realda to'p nazoratini men qo'shmagan bo'lardim. Bu yerda xarakterlar jangi bo'lib turgan paytda to'p nazorat shaxsan bergan. Lekin bu yerda Arsenal to'p nazoratini oldimi Bavariyadan? Bo'ldi, urib tashlash kerak. Brightonni shunaqa urib tashlagan. Lekin 2ta gol shunda borib turib, oddiy xatolarning evaziga uryapti. Shuni tushundimki, Arsenalning ba'zi futbolchilari qilayotgan ishlar bor. Arsenalning ba'zi futbolchilarida to'pni yo'qotish. Chempionlar Ligasi mental xarakteri hali juda mas ekan. Men o'yladim. Yo'q joyga to'pni oldirib, bitta ikkita xatoni evaziga hozir gol o'tkazib o'tiribdi. Bavariya himoyadan, Bavariya Bayer bilan o'ynagandagi butun e'tiborni himoyaga qaratib, Arsenal boshda ishonmadi ham, nahotki dedim. Uncha 10 daqiqa, 15 daqiqa Bavariyadagi siz ko'rganmisiz nima uchun? Bavariyaning eng muammoli paytlarida ham Tuchel jamoani shu ahvolga olib keldi-da. Bavariya ikkinchi raqamli bo'lib o'ynamagan, men eslamayman hech kim bilan. Kim bilan o'ynasa ham Barselona bilan o'ynagan paytlarida ham qutulib ketgan paytda ham birinchilik uchun o'ynardi-da. Hozir bemalol mana bu futbolchini hisobiga nima deb o'ylayman, Harri Keyn Tottenhamga kelgan, Tottenham juda ko'p ikkinchi jamoa bo'lib o'ynagan, qarshi hujumlarda zo'r. Balkim Harri Keynni ham haligi xarakteri jamoaga yuqdi va Tuchel ham oxirgi paytda ikkinchi raqamda o'ynaydigan murabbiy bo'lib qoldi. Ana Chelsea'da shunaqa o'ynagandi-ku ko'proq. Shuning uchun bir allambalo o'yin bo'ldi. Hali bir parallel o'yindan farqli bo'ldi. Bunda xatolarni evaziga narigi jamoa jazoladi, lekin Arsenal muhimi meni xursand qilgan tomoni voyet tizu javob gol uryapti. Urmasa mana shu Arsenal eski kompleksida qolib ketgandir dedim. Yo'q, chiqdi va hozir
Menimcha keyingi uchrashuvda hali jamoani o'zidan so'rasa, biz jamoadan yaqqol ustunmiz ko'rsa, City ozgina aytishi mumkin, lekin narigi tomonda Real turganini biladi-da, aytmay qo'yaveradi. Ichida o'ylab qo'yaveradi. Lekin Arsenal hozir baralla aytayapti. Biz Bavariyani faqat hakam qo'lim tushdi ikkita joyda. İkisi tamamen penaltı belgeleşme mümkün eken. Himayeci'ye aşırgenden mi? Himayeci'ye aşırgen onunla aldın. Sakka'ya ispaten. Ben Noyer'e az yine ayağı çıktı diye fazla harikalı ayçi yaptı. Peki ikisi tamamen birmegeni aslında bu tinglikini korsatı değil mi? O da değil çıkıp barışı yaptı. Arsenal futbolcularının sonu kup. Şimdi eğer... Çünkü yutup geçiş mümkün değil de şu... Dikkat koyduydu, Rusça etken. Şu oyunda apçık geçiş mümkün. Real hem şuna kılışı mümkün değil. O şaşırdı bu. Hayırlı bilen bu uçraşudaki fikirlerimiz biraz başka çara hakkıyken, karama karşıyken. Çünkü esinizde bu ise uzingiz bilen hem gaplaşken edik. O şey, hana ingizde, morganımda, ufaga. Kale verse oyun payette abrar şahla vardı. Abrar ki hem yazıp durdum. Oyun da ona şahla uçuyla bıra. Şahla uçuyla basım utkez edin o da. Anca talaştım. Şahla uçuyla, yani yaş şahla uçuyla gapramas değil mümkün. Ben mümkün Murat'a bilen tartıştım de şahtı. Kaysın dedi. Aynen, böyle uçuyla. Asasisi, meni ham tahminlarim bu yerda men Bavariya yutadi deganman. Tahminlarim qaysi ma'noda o'zini oqlamadi. Men Bavariyaga juda katta ustunlik bergan edim shu ma'noda. Ya'ni Arsenaldan o'yinda. Arsenaldan o'yinda. Hattoki sharhlovchilar xonada Orif, Abror Arsenalning o'yinini ko'ryapsizmi o'zi Murod aka degan bir hayron bo'l qal so'rashdi. Men o'zim ikkita keldilar. Şey, hozir qisqa o'sha joy Ali Soat Sharipov yetarli. Shu joyda siz davom eting. Ishxonam keldilar. Hozir bolalar bilan bahslashib chiqyapman deb aytdilar. Nima mavzuda desam, Bavariya Arsenal. Nima dedingiz desam, Bavariyani yaqqol favorit deb ko'ryapman deb aytdim dedilar. Qanaqasiga desam, juda kuchli Bavariya tajribali, bunaqa bosqichda Bavariya bari ustun keladi deb aytyaptilar. U bolalar aytyapti. Murod aka siz xabaringiz yo'q ekan, Arsenal juda ham yaxshi futbol o'ynayapti. Siz deyarli ko'rmayapsiz shekilli Arsenal o'yinlarini. Abror shunaqa dedi, lekin qizig'i shundaki, Arsenalning ikkita o'yini sharhiga kirdim. Bittasi Dilshod bilan, bittasi Orif bilan. Ikkalasi ham to'g'ri, parallel o'yinda Barselona o'ynayotgan edi. Hazil xuddi qilishdi. O'shanda ham yaxshi qaramagansiz. Hayol. Hayol. Shunday deb hazil qilishdi, lekin ko'nglimda bir yo'q. Bu bir tomonlama, ikkinchi tomonlama hali Xayrulla aytib o'tgan edik. Bavariya, baribir Bavariya. Bu o'sha jarohatlar bilan keladigan Bavariyami yoki chempionatda balki o'sha o'yinni qovushmayotgan ketma-ket o'yinlarni yutqazdi. Heidenheimga yutqazdi. Heidenheimga yutqazishi mumkin, lekin baribir Yevropa Chempionlar Ligasida bu ob-havosini olgan deymizmi, nimaligini tushunadi bu musobaqani va o'zini kimligini deymizmi, qanaqa jamoaligini biladi-da. To'g'ri, Arsenal hozir Angliyada zo'r o'ynayapti. Oxirgi o'yinlarda yutqazmayapti. Qanaqadir seriyalari bor, o'yin sifati bordir. Lekin mana biz ko'ryapmizki, xuddi o'sha Realga o'xshab, bular ham qila oladi-da o'sha ishini. Bu birinchidan, ikkinchidan bu yerda faqat Kane de emas-da, Bavariyada hamma o'yinchilar bor. O'yini bu kimdir o'sha murabbiy menimcha hozir. Murabbiy bu yerda katta sahnaga chiqish kerak. O'sha Bavariyadagi boshqa futbolchilarni ham kechagina sharhda bir Dilshodbek so'zni ishlatdi. Yuziga shapatalab urib yuborish kerak Borussiya Dortmund futbolchilari. Xuddi shunaqa. Yuziga shapatalab tushinglar degandek, Bavariya ancha kuchli. Ancha kuchli. Men o'sha oldingi ko'rsatuvlarda ham aytganman. City, Real qatorida bu o'yinni yutqazishlari chempionatdagi ani har xil ketayotganligiga qarash kerak emas. Ya'ni agar o'ynayman desa, shu tarkib bilan ham ancha ishni qila oladigan jamoa. Fikrlaringiz bir-biriga qarshi bo'lib qolmayaptimi? Tonus haqida boy gapirdingiz. Aynan Bavariyada siz aytayotgan tonus bo'lmasligi mumkin. Lekin, shuni aytyapti, tushundim savolingizni. Lekin aytyapman-ku, bitta o'yinga kelganda, Chempionlar Ligasida demoqchi. Ha, Yevropa Chempionlar Ligasida. Yevropa Chempionlar Ligasida boshqacha bir tayyorgarlik deymizmi, boshqacha qarash deymizmi? Lekin oldingi Bavariya emas, Murod aka.
Ben mesela çünkü bitti faktiyet ama hazır rakibi Arsenal bugün için, Arsenal'da tecrübe yoğulu için, bazı futbolcuların şu cahide ayağı sal kaltıra geldiği için gol olur dedi. Lekin değil, Real ya ki City çöp koyandı ama şu baskıçta, bunçali hani ikinci rakam bu oynuyorken Bavaria'nın bir malal, Barcelona'ya hazır oynasın Bavaria'yı bile, bir malal hazır buna oyunu bile, intensif oyunu bile yutup koyadı. Yani Barcelona. Çünkü Tuchel, siz hadi murabbiy katta sahnaga chiqsin deyapsiz, lekin Tuchel yillar mana shu yil maksimal Bavariyani buzish mumkin bo'lgan hamma narsasini qildi-da. Super kubokdan boshlandi. Super kubok yutqizib berdi. 3-0 Leipzig yutqizdi. Keyin chempionatni mutlaq yutqizdi. 3-chi divizion jamoasiga super kubokdan chiqib ketdi va oxirida hali qilmagan ishini qildi, Borussiyaga uyida yutqazdi. Heidenheimga bu jamoaga mumkin emas, Bavariya eng muammoli paytida ham 2-0 yutib turib 3-2 yutqizish mumkin emas. Men tonus sezam boshqa, chunki hozir Bavariya bilasizmi, 2-chi o'rinni omonat ushlab turibdi. Stuttgart bilan barobar bo'lib qoldi. 1-chi o'rinni o'ylamayapti bu. Keyingi hafta, shu hafta Bayern chempion bo'ladi. Jamoa agar 3-chi o'rinni oladigan bo'lsa, jahon chempionatida ishtirok eta olmasligi mumkin anaqada 2025 yilgi klublar o'rtasida. Bavariya ahvoli yaxshi emas. Keyin Arsenal agar mayli xatolar qilib turib gol o'tkazib yuborayotgan bo'lsa ham 2-2 qilyaptimi, o'yinni nazorat qilyaptimi, umuman Bavariyadan qo'rqmayaptimi, bu juda yomon ogohlik qo'ng'irog'i. Masalan, chiqdi ham deylik, yana o'sha Harry Kane, yana bir ikkita elementlar ishlab qolib chiqsa, mana chiqa olmaydi bu o'ylanma. Masalan, keyingi boshda City yoki Real bilan o'ynaydigan bo'lsa, xuddi shu Bavariya bo'lsa, hozir qiyin ahvolga tushadi. Faqat o'tmishdagi Bavariyadan kelib chiqyapsiz-da. Yo'q, men Arsenal bilan solishtiryapman, men ham. Arsenal bilan solishtirib, Arsenalga nisbatan o'sha qandaydir balki Arsenalni Yevropa Chempionlar Ligasidagi o'sha tajribasizlikmi yoki bir hali katta yutuqlarni qo'lga kiritmaganligini. Shunda ham baribir bermayapti. Xuddi siz aytgan fikrlarni o'sha Abror ham aytdi. Arsenal unday, Arsenal bunday qilyapti deganda ham aytdim. Bavariyani o'sha siz aytgan kamchiliklarni aytganda shu Bavariya bu Arsenaldan kuchli degan javobni berdim. Shu siz aytayotgan mana shu kuchsiz yoki qayerdadir xatolar qilayotgan Bavariya shu holatda Arsenaldan kuchli. To'g'ri. Haligi boshqa jamoalar mana Barcelona ham xuddi shunaqa. Hozir PSG'dan o'tadi, keyingi jamoalarga yutqazishi mumkin. Biz nimaga City bilan Realni? Yo'q, meni nazdimda o'ta oladi degan. City nimaga deymiz Realdan har doim yutqizsa. Nega kuchli deymiz? Chunki bar birinchi raqamda o'ynaydi, to'g'rimi? Bizda shunaqa tasavvur paydo bo'lgan. Bavariya ham birinchi raqamda o'ynaydi. O'ynamaydi Arsenal bilan. Hozir o'ynamaydi. Allianz Arena'da. Allianz Arena'da ham o'ynamaydi, ko'rasiz? Yo'q, o'zi jamoalarning holati Allianz Arena'da u Bayer Leverkusen bilan sal boshqa o'ynadi, lekin nechta jamoa bilan o'yinini ko'raman Bavariyani. Bavariya mutlaqo qarshi hujum jamoasiga aylanib bo'lgan. Asosan Bundesliga'dagi yutuqlari qarshi hujumda bo'lyapti. Shuning uchun hozir Bavariyani ba'zi o'yinlariga qarab baho beryapsiz-da hozir. Bundesliga'da hech qachon u bironta jamoa bilan ikkinchi raqamda o'ynamagan oldinlari. Biz o'tmishda mana shu Yevropa Chempionlar Ligasidagi o'yinlarini ham hozir o'zini maydonida siz hozir anaqa boring, nima edi? Myunxenga boring. Butun muxlislarning e'tirozi ular mesela paxtakor muxlislari birdan chempion bo'lmay qolsa g'alati bo'lib qolishadi-ku, har doim dominantlik qilgan jamoa. Myunxenda hozir shunaqa kayfiyat. Ya'ni jamoani hozir 2-chi o'rinni olayotganligidan xafa emas ular. Qani biz Bavariya deyapti. Qani bu biz kutgan Bavariya emas edi. Qarshi juda ko'p goli qarshi hujumda. Juda ko'p o'yinga Bavariyada farqi bor, to'g'ri, lekin baribir bu Bavariya ham mening nazdimda bir 55 ga 45 la degan bo'ladi. Siz hozir Bavariyani o'zini maydonida ko'tarmayapsiz, Arsenalni haddan tashqari past ko'rdingiz. Arsenal masalan 3 yilda City bilan o'yinda Arsenal birorta zarba berdirmayapti-da himoyasi hozir kun. Yo, bilyapman, o'sha Trossard, Saka hujumlari zo'r, lekin ana ura olmaydi demoqchisiz. Rais meni sher kutyapti dedim, xuddi shunga o'xshagandi. Sher kutyapti dedik. Bu Bavariyani himoyachilari ham qandaydir sovuqqonlik bilan bu yerda bilasizmi, o'sha ruhiy holat. Men sendan kuchliman, men zo'rman degan haligi holat baribir turadi-da mana. Kim siz aytayotgan boshqa jamoalar yoki Citymi bo'lsa, bu boshqa gap. Lekin o'zini men misol Nagelsmannni Bavariyasida ham ko'rganman-da dominantlikni. Mana o'tgan yil City bilan o'yinda o'yindagi birinchi bo'limda zo'r o'ynagandi, lekin keyin yutqizib qo'ygan. Hozirgi Bavariya o'zi Bundesligada xeyt bo'lib yotibdi-da. Shu darajada istalgan jamoa qo'rqmasdan o'ynayapti. Qalaq qilib turib Arsenaldan ustun qo'yish mumkin bilmadim. Hozir keyingi bosqichda imkoniyatni Arsenalda ustunlik deyapsizmi siz hozir? Yo'q, mayli Bavariya yutib ham qo'yishi mumkin, lekin u gap
o ustunlik bilan yutgan bo'lmaydi. Ha, o'yinni. U Arsenalning xatosi bilan. Tushundim. Lekin Arsenal kuchli emas. Men shuni aytmoqchiman, xolos. U hech hozir 8 taning ichida Arsenalga qaraganda o'yinlari yaxshi chiqmayapti deb aytdi. Borussiyadan ham kuchli emas hozirgi kunda. Mana Borussiya yutdi. Oxirgi turda Borussiya Allianz Arena'ga kirib yutdi. Arsenal kuchli emas degan gapga qo'shilmayman. O'yinlari chiqmayotgan bo'lishi mumkin, lekin o'yini siz o'zingiz aytyapsiz. Chiqmayaptimi? Jamoa butun boshqa. O'yini chiqsa-chi, haqiqiy Bavariyaga uni hozir qila olmaydi, endi chiqmaydi, chunki jamoa nimaga ko'p yutqizdi? Rekord darajada 6 ta yutqizdi chempionatda. Shunaqa deyish kerak emas, o'yini chiqmaydi, shuncha paytamir o'xshamayapti deyish kerak. O'xshamayapti emas, jamoa butunlay o'zgargan, anaqasi, yondashuvi, uslubi butunlay boshqacha bo'lib qolgan. Kecha Arsenal bilan o'yinni men ataylab ko'rdim o'sha vaziyatlarni. Menga boshqacha ko'rindi. Abzor ko'rgansiz-da, lekin o'yinda birinchi bo'limda butunlay Arsenal darvozani oldida borib turib va Bavariya zo'r himoyalandi deyapti hamma. Bavariya gap so'z bo'lishi mumkin. Siz eshitganmisiz shu gapni? Bavariya zo'r himoyasini hisob. Mana shunaqa ahvolda farqi jamoalarning hozir. Endi bilmadim, Allianz Arena'da bir muxlisda performance qilib bir jamoani o'zgartirib qo'ymasa Murodaka, mana xayrlikka o'yinlardan kelib chiqib misol keltirdilar-da, o'sha Bavariyaning chempionatdagi mag'lubiyati Borussiyaga yoki o'sha quyi divizion vakili har xil faktlar bilan keltirdi. Sizda o'sha Arsenaldan Bavariya kuchliroq ekanligi. To'g'ri, hozir Bavariya bari Bavariya deyapsiz. Xarakter. Xarakter u biroz haligi mifro narsa emasmi? Ya'ni afsona. Nega unday deyapman? Misol uchun men ham avvallari shunaqa deb o'ylardim. Baribir hali ananalarga ega bo'lgan klublar har doim brend sifatida katta pulni esa ola olmasdi, bo'lmasa. Ha, katta pulni o'ziga jalb qila olishi bilan kuchli bari, misol katta nomlarni baribir katta homiylar qiziqib sotib oladi, transferga pul beradi, ananalar tiklanadi. Lekin mana ko'rdik, ma'lum bir vaqt Manchester Unitedda pasayish bo'ldi, ma'lum bir vaqt o'sha Arsenalda pasayish bo'ldi, yoki Milanda pasayish, hozir Juventus anchadan beri o'ziga kela olmayapti. Ya'ni katta klublar ham bari u anaqasi bor xarakteri degan iboramizni tagida ozgina bari mif yotgandek tuyuladi. Faktlar qachon mif qolib qoladi? O'yinda isboti bo'lmasa. Ha. Shunga men sizdan kutayotgan narsam konkret aytyapsiz. Bavariya Arsenaldan shu turishida ham kuchli deyapsiz. O'sha nima asos bo'lyapti? Shunaqa qarang, o'zi o'sha kuni ham bir u yoqqa bir bu yoqqa olib ko'rib turdim va aytib o'tgandek, xayrli aytib o'tgan o'sha oxirgi vaziyatlarini ham ko'rdim. Bavariyada qanday tushuntirsam ekan? Bu xarakterdan tashqari o'sha ijrochilar deymizmi? Vaziyatlardan mana ikkita vaziyat yaratyapti, Real gol urib ketyapti. Xuddi shunga o'xshagan. Ya'ni raqibga qaraganda bu musobaqada qanaqa o'ynashni biladi. Va keyin baribir bu javob o'yiniga bilmadim, boshqacharoq tayyorgarlik ko'rsa kerak. Umuman bir mana hozir atayin statistikani ochdim. O'yin, butun o'yin statistikasi. To'p egallab turish 57-43 Arsenal. Umumiy zarbalar 13-8 Arsenal. Hujumlar 62-32 ketyapti, Arsenal ketyapti. Burchak zarbalari 2-1. Paslar aniqligi 89-84%. Foiz soni esa 477-305. Ya'ni to'pni egallab turish va xavfli vaziyatlar bo'yicha kelib chiqdi. Ana javob mana shu yerda. Hamma savolingizga javob shu yerda. Endi oxirida hisobni aytingchi. Hisob 2-2. Ko'ryapsizmi? Kam darajadagi foizlarda Bavariya o'ziga kerakli ishni qilyapti-da. Yo, buni boshida ham aytdilar. Bavariya mana shu jihatdan. Endi hozir o'z maydonida. Kecha Real XG da 0.66 mi shunaqa. Bir ham vaziyat emas, lekin 3 ta gol urdi. Realnikida agar isbotlaydigan bo'lsa aytamizki, Manchester City himoyachilarini to'g'ri rikoshet bilan kirgan golni olmasa, qolgani Realni ijrosi bilan bo'ldi. Cityning xatosi bilan emas, Real topdi nimadirdi. Bavariyaning 2 ta goli ham Arsenalning himoyasining xatosi bilan bo'ldi. Ya'ni Bavariya Tuchelni bu yerda hech qanaqa imzosi yo'q. Bavariya Arsenal futbolchilarining mental Chempionlar Ligasi barbi oyog'i qaltiraganimi, shoshib qolganimi, bo'lmasa bular yaqinda City bilan o'ynab turib, birorta Hollandni
umuman cho'ntagida olib chiqib ketishdi. Saliba cho'ntagida olib chiqib ketdi o'yinda bor-ku. Kecha Rüdiger nima qilgan bo'lsa shuni qildi. Shu jamoa faqat o'sha siz aytayotgan faqat mentallik bilangina xatoni evaziga Bavariya urdi. Bavariya o'yin tomonlama o'zi bir narsalar qilib turib, Tuchel o'zgartman, Xavini hozir gaplashamiz. Bunaqa narsalar mutlaqo bo'lmadi. Faqat Arsenal o'zi berib qo'ydi o'sha vaziyatni. Bermagin edi. 1-0 payti Murod aka videoda ko'rib olsanglar bo'ladi. Birga bir chiqib choy ichib o'rtada kofe ichib turib, White nima qilib yurdi u yerda? Ko'rdinglarmi o'sha? Shuni Noyer o'ziga tepib o'tiribdi. Shuni 2-0 qilib bo'ldi. Bu yog'i mandraj bo'lardi. Bu yog'i o'sha Heidenheim bo'lardi. Shu narsa haqida bo'ldi o'zi ko'proq gap. Bavariyani biz hurmatini joyiga qo'yamiz, bilamiz u. Arsenal hozir himoyasi bo'lyapti-da. Arsenal hozir yomon. Va bu guruh, bu juftlikdan Bavariyani chiqishi futbolga nisbatan adolatsizlik bo'ladi. Bundoq qaraganda. Murod aka qarang, bitta narsa aytaman. Bavariya bu yana bu qaray, to'xta. Endi kelishganda adolatsizlik bo'lmaydi. Bavariya chiqadi, adolatli chiqadi. Qarang. O'z maydonida yutadi Bavariya. O'zining o'yinini o'ynaydi. Siz aytib o'tgan o'yinni emas, o'zining o'yinini o'ynaydi. Haqiqiy. O'shunaqa o'ynasin. Lekin men ishonmayman, Tuchelda qanaqa masalan 1 yildan beri u futbol yo'q. Yo'q, mutlaqo bironta o'yinda yo'q bo'lsa. Nega yo'q? Chunki Harry Kane keldi. Butunlay struktura o'zgardi jamoani o'yinda. Yevropa Chempionlar Ligasida bu bosqichda nima qilib yurdi Bavariya? Murod aka Borussiya ham yuribdi. Hop, Borussiya ham zo'r. Borussiya ham zo'r. Borussiya 5-o'rinda lekin-da chempionatda. Mayli, u chempionatda. Chempionlar Ligasi boshqa narsa. Masalan, Inter nimaga yo'q degan savol bersangiz, to'g'riroq bo'lar. Inter bo'lish kerak hozir 8-dan ichida. Bu o'yini bilan. Bavariya Bavariyaligi uchun bor. Murod aka bitta savol sizga. Bavariya Chempionlar Ligasini olgan yillari. Sizni. Yo'q, u Bavariya zo'r edi. Yo'q, to'xta. Hozirgi Bavariya solishtirsak, olmagan oxirgi yillar. O'sha Borussiya bilan o'ynagani, keyin Barselonadan o'tib ketgan yillari. O'sha yillar Bavariya rostdan gigimonmadi, haqiqatan. Haqiqiy gigimon. Bavariya. Demak, endi saqlanib. Demak, yo'q, Bavariyaning fishkasi Realdagi shaxslar hal qiladigan jamoa emas, o'zi o'ylab qarasangiz. O'yin tomonlama quradi, o'yin tomonlama ustunlik qiladi, keyin yutishni boshlaydi. Mana o'tgan yili o'yin tomonlama ham harakat qildi, City o'yin tomonlama kuchliroqlik qildi, o'tolmay qoldi. Tushundim, xayrli. O'yin tomonlama kuchli bo'ladi. Hozir o'sha o'yini yo'q. Mana shu fikr g'alati emas. O'sha o'yini yo'q. Mana masalan Bavariyani chempion bo'lmagan yillarga qarasangiz, o'sha o'yini yo'qligini hisobiga yutqizib bo'lgan. U yutqizgan, u yutganidan ko'ra Bavariya Chempionlar Ligasida ko'proq yutqizgan, Murod aka. Hatto kuchli bo'lib turib ham yutqizgan Realga. Esda bo'lsa, Ronaldolar paytida o'sha o'yindan tashqari holatlarda gollar bo'lganda, o'shanda Real uncha zo'r o'ynamagan. Agar o'sha o'yinni qilsa chiqishi mumkin demoqchisiz. O'sha o'yin qani? Misol qanaqa asl qila olmaydi, ko'ryapsizmi? Bavariya o'sha o'yinni qiladi. Men ishongan Bavariya. Bo'lmasa bugun Nagelsmann ishga olish kerak. Yo'q, Nagelsmann shart emas. 3 kun o'rganadi. Shu Bavariya o'sha o'yinini o'zgartiradi Allianz Arena'da. Men Murod aka mandaqa bo'ladi. Bavariya yutsa ham shu o'yinni qilib yutmagan bo'lsa, siz yutqizgan bo'lasiz. Mayli. O'yindan kelamiz. Mayli. Tushunarli Murod aka, siz endi mana nuqtasiga keldik. Siz shunchaki Bavariya yutadi demayapsiz. Bavariya yutish uchun hamma narsani qilib, ustunlikka ega bo'lib, albatta yutadi deyapsiz. Albatta. Arsenal. Arsenal. Shunaqa yutadi. Arteta. Javob o'yinida. Endi hozir keyinchalik yana o'yindan o'yinga kuchayib, keyingi bosqichda ham desam, hozir sal yana tortishib ketamiz. Shuning uchun men bu to'xtatib turmayman hozir. Keyingi bosqich haqida ham gaplashmoqchisiz. Yo'q, to'xtatib turma, hozir aytmayman. Keyingi bosqichda chiqish imkoniyati Barsada ko'proq. Atletico bilan yoki Borussiya bilan o'ynaydi. Endi Bavariya haqida gapirmoqda. Bavariya. City yoki Real. City va Real. City yoki Real bilan ham hali agar Bavariya chiqsa, menimcha markaziy uchrashuvga chaqirsa Davron, ozgina yana tortishamiz. Yo'q, o'zi City bilan Realni g'olibi Chempionlar Ligasini g'olib bo'ladi ko'p ehtimol. Oxirgi yilda shunaqa. Yo'q, mana keyingi hafta agar boshqa ishingiz bo'lmasa, o'sha mana shu bahsni yakuniy bir xulosasini chiqaramiz. Tushunarli. Hozir vaqtimiz sal kamroq qolyapti, yana PSG Barselona o'yinini ham gaplashishimiz kerak. Murod aka, ayniqsa siz to'g'ri bu safar ham Barselonani o'yinini ko'ra olmadingiz. Qaraylik, yo'q, xayrli sharhlar, yo'q, xayrli boshlab beraversin. Yo'q, siz ko'ra olmadingiz, xayrligiga murojaat qilmoqchiman. Bo'ldi. Bu o'yin o'sha bir kun oldingi o'yinni davomi, ya'ni Xavi o'yinni ko'rdi. Qanaqa? Biz ko'rgandek emas, haqiqiy mutaxassis bo'lib ko'rgan.
raqib jamoa PSG, o'ta Realga o'xshab ketadigan ijrochisi bor, ijrochilari bor. İstalgan epizodni hal qilish mumkin. Yo'q joydan ham gol uradigan futbolchilar PSG'da. Tan olaylik Usmon Dembele ham, Mbappe'ni gapirmasa ham bo'ladi. Asensio ham uzoqdan urib qo'yish mumkin edi, hujumchilar o'ynadi. Shu tomondan Barcelona ko'proq Manchester City'ni o'rgangan deb o'ylayman va favqulodda o'yin shunaqa bo'ldi. Ya'ni City ham bir marta comeback qilishga majbur bo'ldi. 3-2 qilib oldi. Bu ham 3-2 qilib oldi. Lekin PSG Real emasligini shu joyda isbotladi. O'yin golla sal boshqacha bo'ldi, sekin bo'ldi. Bu ko'proq murabbiylarni jangi bo'ldi desa bo'ladi, ayniqsa 2-chi bo'limda. Barcelona tarkibida bir ikkita muammolar borligi uchun, hali 3-ta futbolchi, 7-ta futbolchi bor. Keyin mana Lunin bilan Ortega yaqinda bir-biriga saviyasi. İkinci darvoza bor-ku, bar Courtois bilan Ederson bir-biriga qanchalik yaqin bo'lsa, bu shu joyda birinchi darvozabon bilan ikkinchi darvozabon o'rtasidagi farq bo'ldi. Ter Stegen mutlaqo endi Ter Stegen dunyoning 3 ta darvozabondan bittasi hozir ham. Mana bu yillar davomida 17 yoshda chiqib qolgan Donnarumma texnika tomonidan hech narsani o'zlashtirmadi deb o'ylayman. Endi oyoqda o'yin olmaydimi? Barsa to'g'ri qildi. Bekorga Benzema olib qo'ymagan-da, bir paytlar bosim o'tkazib. Shunaqa qildiki, juda ko'p joyda oyog'ida o'ynashga majbur qilishdi. Mana Pedrini pasi ijro bo'lgan paytda o'sha joydan ketdi hamma narsa. Xavi bu uchrashuvda Luis Enrikening hamma kamchiligini ilg'agan holda va himoya chizig'i futbolchilarni fenomenal o'yini bilan Kubarsi rostdan 17 yoshmi, rostdan tekshirish kerak bu bolani. Rostdan tekshirish kerak. Bu borgan sana shunaqa bo'lib turibdi. Keyin Araujo ham nihoyat mana Araujo bir yo'qolib qolgandi, bilsangiz. Bir orada unaqa darajasi o'tgan yil Bavariya sotib oladigan degan gap so'zda bo'ldi. Men o'sha o'tgan yilgi darajasini ko'rdim. Ya'ni o'sha Ramos, kim Van Dijk bo'ladi-yu, o'sha 2,5 metr ortda qolayotgan futbolchi, Barkaliyadagi tez futbolchini yetib kelib to'p olib qo'yishi o'sha darajada shunaqa ishlar qilgan-ku. Hozir Abduqodir ham shunaqa ishlar qilishi mumkin. Shu tomonga o'xshash. Mana shu juda ko'p vaziyatlar bo'lib turibdi. Va men hayron qoldirgan narsa bu sabab bu o'ylayman o'sha Davron ana bir kursda boshqa platformada aytgan ekan o'sha fikrlarga qo'shilaman. Ya'ni Kylian Mbappe'ning kayfiyati nima bilan bog'liqligi qiziq bo'ldi. Men kecha Kylian Mbappe rostdan o'ynagisi kelmaganda tuyuldi. Ya'ni bu oqlov emas, chunki uni biz ko'rganmiz juda ko'p o'yinlarda jamoa ish yurishmayotgan paytda katta sahnaga chiqardi. Barcelona ham to'g'ri o'ynadi unga nisbatan, lekin Mbappe oxirgi o'yinlarda 60-chi daqiqada almashtirilyapti. Keyin Mbappe chiqqandan keyin Luis Enrikening o'yini o'xshayapti. Chunki Enrike Mbappe o'ynaydigan futbolni qurmaydi mutlaqo. U mutl total futbolni quradi, u sektant. Bu masalada Xavidan ham battarroq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shu joyda bitta insight chiqqandi yaqinda. Kylian Mbappe agarda finalgacha jamoa boradigan bo'lsa, jamoada qolishi mumkin degan narsa. Ya'ni shu oxirgi xabar bo'lib chiqdi. Lekin undan oldingi ishonchli manbalar juda ko'p aytdi, Roman ham aytgan. Mana shu PSG chiqib ketishi bilan u Realga o'tishini e'lon qiladi. Mana shu joyda juda e'lon qilmoqchiligini ko'rsatganday tuyuldi-da. Bilmadim, javob uchrashuvda ham shunaqa Mbappe'ni ko'rsak, mayli raqibni o'yini ham bor bu yerda, 50-50, lekin bilamiz-ku Kylian Mbappe'ning kayfiyatini, boshqasini va ichkarida nimalar bo'layotgani haqida gap-so'zlar bor. Shu tomondan Barsa bu uchrashuvda haqli g'alabasini qo'lga kiritdi. Chunki qiyin vaziyatga tushib qoldi. Hali Davron ko'rdi, kecha yozib turgandan bildim. O'sha 5 daqiqa PSG shunaqa o'ynadi. City birinchi daqiqalarda o'ynadi, shunaqa o'ynadi-da, men hatto sharhda Barsa chiqdimi ichkaridan ham debordim. Keyin Xavi birinchi marotaba hali murabbiy sifatida hali alishtirishlarda yutdi, futbolchini alishtirishlarda ikkita futbolchini almashtirdi. Ikkitasi bittasi gol, endi u Pedri asist, ikkinchisi gol urdi. Qoyil. Mana shu tomondan Luis Enrikega dars berdi. Enrike ham aniq qo'yuvdi, gapirib qo'yuvdi. U bo'ldi. Shuning uchun bu uchrashuvdagi tablodagi natija o'yinga juda ham mos tushadi, ammo Xavining intervyusi to'g'ri, hali ish bitmadi dedi. Chunki endi Manjuikda Olimpiya o'yingohida Barcelona bu uchrashuvda ikkinchi raqamda o'ynadi-da. Barsa ikkinchi raqamda o'rganib qoldi Xavini paytida, har xil paytlar tushdi. Bavariya bilan boyagi teman davomida. Menda uyida Barcelona birinchi raqamda o'ynaydi baribir. 1-0 hisob ushlashchi o'ynamasa kerak menimcha. Bu noto'g'ri bo'ladi. Va deyarli
oldinga chiqib ketgan paytda PSG'ni asosiy quroli qarshi hujum, ikkinchi raqamda PSG yaxshiroq o'ynaydi. Shuni qo'yib yubormaydigan bo'lsa, Barselona keyingi bosqichga chiqsa kerak. Bu Rodrigoga parallel fikr Rafinyani ham aytsa bo'ladi. Chap qanotda juda ochilib ketdi. Ketma-ket o'yinlar masalasini hal qilyapti. Ikkita braziliyalik qarama-qarshi qanotda o'zi rostdan ham o'zini yaxshi his qiladi. Kanselo bilan ham zo'r kesish kelishdi-da ular. Kanselo baribir hujumkor futbolchi. Kanselo kecha ham Usmon Dembele'ni ochilishga yo'l qo'ymadi, ko'p olib qo'ydi. Ham kecha eng zo'r o'yinchilardan bittasi Lewandowski bu. Nihoyat shu bolani ko'rdim. Chempionlar ligasida 5 martami aldash ko'rinibdi, 4 tasida yutgan, bitta golli vaziyat. O'sha qilib berdi 3ta futbolchi orasidan. Birinchi Yamalga bergan pasni. Javob Felix tushmadimi? Tushdi, oxirgi tushdi. Xo'p, Murod aka, sizdan haligi chuqur tahlil so'ramayman, chunki parallel o'yinni sharhlagansiz, lekin vaziyatni o'rganib chiqqan holda javob uchrashuvidan nimalar kutyapsiz? Shaxsan menga o'sha hozir Xayrilla gapirib o'tdi-ku, ketma-ket 2 daqiqa ichida 2 ta gol o'tkazib yubordi Barselona. Meni xursand qilgan tomoni shu vaziyatdan nima deydi, spokoyno erkin shoshmasdan bemalol chiqa oldi va ya'ni xuddi hech narsa bo'lmagan. Murod aka, Real muxlislariga mazaligini bildingizmi? Albatta. Albatta. Va uryapti ikkinchi golni ham, uchinchi golni ham uryapti. O'sha Kristensen vaziyatdan foydalanyapti. Hattoki standart vaziyatlardan gol uryapti va albatta o'sha Rafinha haqidagi fikringizga ham qo'shilaman. Zo'r jismoniy holati ham zo'r. U chapda bo'ladimi, o'ngda bo'ladimi? O'ng tomondan urilgan gollarni mana yaxshi eslaymiz. Xuddi Valverdega o'xshab zarbalarni eslaymiz. Bu safar mana chap qanot tomonim gollar uryapti va asosiylar yana bir asosiy jihatlardan biri bu Pedrini tuzalganligi, nihoyat o'sha maydonga asosiy mayli zaxiradan bo'lsa ham tushayotganligi. Ya'ni markaz ham bor. Bitta yomon tomon bor markazda. Kecha 2ta futbolchi o'ynamaydi. Ular zaxiradan tush, masalan, Kristensen keyingi uchrashuv o'tkazib yuboradi va 601-da 6-chi golni urgan mashhur Sergio Roberto ham o'tkazib yuboradi. Hozir Pedri, De Jong yana Ilkay o'ynaydi endi va zaxira kerak bo'lsa, intensivlik kerak bo'lsa, faqat Fermin Lopesdan boshqa variant qolmayapti. Juda yomon bo'lib qoldi. Ikkinchi bo'limini ikkinchi qismi Barsaga muammo bo'lishi mumkin agar hisob normal bo'lmasa o'sha paytda. Endi bu holat ham bo'lishi mumkin, lekin ya'ni o'sha gollarga boy bo'lishi ham mumkin. Asosiysi Mbappe faktori ham bor, lekin Barselona o'z golini uradi baribir. Bunga ham ishonaman. Favorit Barselona. Javob uchrashuv. Javob uchrashuvda Barselona. Men oldin PSG degandim, lekin Barselonaga aylandi. Chunki endi toksik deydimi, futbolchiga aylanib qoldi-da Mbappe. Bari Mbappe hozir chipqon bo'lib turibdi. Uni muammosini hal qilmaguncha o'yini ham yo'q-da hozir. PSG'ni tonusdan chiqib ketishi mumkin. Bizga ajratilgan vaqt sekin tugab boryapti. Yana bitta uchrashuvni afsuski ulgurmas ekanmiz batafsil gaplashishga. Atletico Madrid Borussiya Dortmund ustidan 2-1 hisobida g'alaba qozondi. Endi favorit Atletico desak, qisqacha aytib ketishim mumkin. Atletico birinchi bo'limda o'sha haliga so'zni ishlatamiz, ko'zini ochirmadi deydi-yu. Bunaqa futbol ko'rmaganman. Bunaqa pressing hali men ko'rmaganman futbolda. Shunaqa zo'r pressing Atletico'da. O'sha 5-3-2 3-5-2 ga aylanib ketdi. 5 ta himoyachi bilan o'ynaydi-ku o'zi ko'pincha Atletico. Bu safar 3 ta ga aylandi va u o'rtasida Dilshod Bek ham hayron ikkalamiz. Umuman 20 daqiqa biz oblikni qidirib qoldik. Yo'q, ya'ni oblik yo'q, kelmayapti. Borussiya hayron, oyog'iga uchadi 5 soniya, 10 soniya ushidi bo'ldi. Shunaqa yopirilib testlik korlikni olib qo'ydi. Birinchi bo'limdagi futbolni yana bir bor ko'rishimiz kerak. Atletico juda ham bir yuqori klass namoyish etdi. Ikkinchi bo'limda umuman o'zgardi. Ya'ni bu o'sha murabbiyning xatosi bo'ldi. Diego Simeoneni birinchi marta ko'rishim xatosini bu safar haligi 5 talik yana joyiga qaytdi. Go'yoki o'sha 2-0 ushlash uchun o'ynashdi va bu Borussiyaga imkoniyat berdi. Kasali bor-da, shunaqa futbolda chiqqan. Kasali bor ekan. Haqiqatan ham Diego Simeone xatoga yo'l qo'yishga bir baxya qoldi. Oxirgi 90+4 da o'sha bosh bilan Julian Brandt bosh bilan zarba berganda to'p darvoza ustuniga tegdi. 2-2 bilan tugashi ham mumkin edi. Umumiy xulosa qiladigan bo'lsak, favorit Atletico. Lekin Borussiyada qiyin bo'ladi. Signal Iduna Park, mana shu 4 ta stadion bor-u, uy qabul qiladigan stadionlar ichida eng xavflisi. Demak, bor Borussiyada. Borussiyada qanaqadir kichkina shans bor, lekin Atletico chiqish kerak. Shunday. Bugun Yevropa Ligasi o'yinlari bo'lib o'tadi, chorak final uchrashuvlari Liverpool Atalanta, Milan Roma, Bayer West Ham, Benfica Marsel. Boya gap borasida siz
Liverpool bilan Bayern finalga olib chiqib qo'ydingiz, muddatidan oldi. Hali bahslar davom etadi, kurash davom etadi, qiziqarli o'yinlar kutyapti bizni va MTRK'nin bir qancha telekanallarida jonli efirda translyatsiyalar amalga oshiriladi. Bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Hamkasblarga rahmat qiziqarli suhbat uchun. Siz bilan esa nasib qilsa keyingi efirlarda ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Salomat bo'ling.